Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzuimiz the second conditional. The second conditional kundalik hayotda juda ko'p ishlatiladi. Shuning uchun buni bilsangiz sizning gapirishingiz ham juda chiroyli bo'ladi. Biz the second conditional qachon ishlatamiz? Asosan kundalik hayotda 4 ta vaziyatda biz ishlatamiz. Ularni hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. To imagine life is different. Ya'ni hayotni boshqacha ko'rish uchun. To ask hypothetical question. Xayoliy savollar berish uchun. Uchinchi holatimiz to give advice. Ya'ni maslahatlar berish uchun. To'rtinchi holatimiz to give reason why. Nima uchun biron narsani bajarmasligimizning sababini ko'rsatish uchun. Hammasi bir-biridan qiziq. Qani ketdik, birinchi holatga to'xtalib o'tamiz. To imagine life is different. Hayotni boshqacha tasavvur qilish. Ya'ni o'zi bu yerda aytgandek tasavvur. Hamma narsa bu second conditionda bizning tasavvurimizda, ongimizda bo'ladi. Ya'ni haqiqiy vaziyatda, haqiqiy real vaziyatda unaqa bo'lmaydi va biz shunchaki biron narsani tasavvur qilib ongimizda gapiramiz. Ya'ni tasavvuriy dunyomizdagi gap. Asosan ikkita holat ketyapti. Things in the future that are unlikely. Kelasi zamonda sodir bo'lishi ehtimoldan yiroq narsalar uchun yoki things that are impossible in the present. Hozirgi zamonda imkonsiz narsalar uchun. Masalan, if I had his number, I would call him. Agarda uni raqam bo'lganda edi, men unga qo'ng'iroq qilardim. Lekin hozir menda uni raqami yo'q va unga telefon qilishim impossible, ya'ni imkonsiz. If I would be happy if I had more free time. Agarda ko'proq bo'sh vaqtim bo'lganda edi, men xursand bo'lardim. Lekin hozirgi vaziyatda menda ko'p bo'sh vaqt emas. Hammasi tasavvurimda. If you really loved me, you would buy me a diamond ring. Agarda sen meni haqiqatan sevganingda edi, sen menga olmos uzuk sotib olarding. If I won the lottery, I would travel around the world and buy a castle. Ya'ni agarda men lotereyada yutganimda edi, men dunyo bo'ylab sayohat qilardim va qasr sotib olardim. Bu yerda hammasi xayolimda bo'lyapti. Hech qanaqa lotereyada yutganim, hech qanaqa sayohat ham qilganim yo'q. Shunchaki it's unlikely. Balkim yutishim mumkindir, lekin haqiqatdan yiroq. Hammasi hozirgi vaziyatda hech qanaqa lotereyada yutmaganman va shunchaki xayol qilib gapiryapman. If I became president, I would reduce the salaries of politicians. Ya'ni agarda prezident bo'lganimda siyosatchilarning oyligini kamaytirardim. Shunchaki bu meni tasavvurimdagi gap. Endi muhim qismi yasalish qismi, struktura qismiga o'tamiz. If gaplar doim ikki qismdan tashkil topadi. If clause va main clause, ya'ni yo ba'zan result clause ham deb atalishi mumkin. Second conditionalda hozirgi va kelasi zamon uchun biza simple past, ya'ni o'tgan zamondan foydalanamiz va ikkinchi qism would plus infinitive, ya'ni verb fe'lning birinchi shakli keladi. Mana bunga bitta misol keltiramiz. If I had enough money, I would buy a house. Agar yetarlicha pulim bo'lganda edi, uy sotib olardim. Ko'ryapsiz, gaplarimiz hozir zamon haqida ketyapti. Ya'ni hozir pulim bo'lganda edi, uy sotib olardim. Lekin ammo bizda gapning strukturasi qattiqsiz, havening o'tgan zamoni had, ikkinchi tomda willning o'tgan zamoni would bo'lmoqda. If I had enough money, I would buy a house. Ya'ni ko'rganingiz mana struktura bo'yicha gap ketyapti. Ya'ni buning ma'nosi nimaki? If these things happen, that things would happen. Ya'ni agarda bu narsa sodir bo'lsa, u narsa sodir bo'lgan bo'lardi. Ya'ni kim pulim bo'lganda edi, buni uy sotib olgan bo'lardim. Mana sizlarga o'zbekcha qilib qoidasini ko'rsatib o'taman. Biz second conditionalni hozirgi va kelasi zamon uchun eslab qoling. Hozirgi va kelasi zamonda amalga oshmaydigan ish harakatlari uchun ishlatamiz. Bu gaplar aslida mavjud bo'lmaydi va bajarilmaydi. Siz tasavvur qilib gapirasiz. Aytganimda hamma narsa tasavvuringizda bo'ladi. O'zbekchada agar sa edi, agarda pulim ko'p bo'lsa edi, mashina sotib olardim. Agarda men sen o'rningda bo'lsam edi, men bu ishni qilmagan bo'lardim.
Lekin afsuski men sizning o'rningizda bo'la olmayman. Bu shunchaki mening tasavvurimdagi gap. Siz ham xuddi nimanidir tasavvur qilib, faraz qilib aytsangiz, bu jumlalar unreal bo'lsa, ya'ni hozirgi vaziyatga teskari bo'lsa, bu if conditional. Mana bitta misol. If I had a lot of money, I would buy an expensive car. Agarda ko'p pulim bo'lganda edi, qimmat mashina solib olardim. Pulim yo'qligi uchun mashina ham qochib ketdi shekilli. In reality, I don't have a lot of money. Haqiqatda, ya'ni asl vaziyatda, hozirgi vaziyatda menda hech qanaqa pul yo'q. But I use the second conditional to imagine having a lot of money. Biroq men conditional ikkinchi turini tasavvur qilish uchun ishlatyapman. Ya'ni men tasavvurimdagi narsani aytishim uchun the second conditionaldan foydalanyapman. The situation in hypothetical. It's not real. Vaziyat xayoliy, haqiqatdagi vaziyat emas. Endi ikkinchi turimiz hypothetical question. Hypothetical question bizga nima kerak? Hypothetical questionlar biror narsani siz xayoliy savollar so'raysiz va bu sizning suhbatingizni yana ham qizishiga va uzoqroq davom etishiga, ba'zi paytlar tanishuvlarga olib keladi. Juda chiroyli bu. Buni hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Masalan, birinchi savolimiz, birinchi hypothetical savolimiz. If you were offered 3 wishes, what would they be? Agarda sizga 3 ta tilak taklif qilinsa, ular nima bo'lardi? Tushunasizmi, qanaqa qiziqarli savollar. If human lost the ability to see all color except one, which color would you want to survive? Ya'ni agarda odam bitta rangdan tashqari boshqa hamma rangni ko'rish qobiliyatini yo'qotsa, siz qaysi rangni saqlab qolardingiz? Keyingi misolimiz, agar sizni itingiz qo'qqisdan gapirsa va keyin hech qachon gapirmasa, uni doim bezovta qiladigan narsa nima deb o'ylaysiz? Keyingi misolimizga qaraydigan bo'lsangiz, agarda vaqt sayohatchisi sizga 10 yildan keyin prezident bo'lasan desa, nima degan bo'larding? Nima qilgan bo'lardingiz? Ya'ni bu hypothetical questionlar bizning suhbatimizni davom etishiga va chiroyli va suhbatning ajoyib o'tishiga va juda uzoq davom etishiga zamin yaratadi. Agar siz bu savollarni bersangiz, albatta suhbatdoshingiz ham sizga chiroyli hypothetical answer beradi. Ya'ni sizga uning javoblari ham tasavvuri biladi. Chunki sizning tasavvur berayotgan savolingiz o'sha tasavvur savol. Chunki sizga hech qachon 3 ta tilak deyilmaydi. Hammasi shunchaki xayolimizda bo'layotgan narsalar va u ham sizga xuddi shunaqa javob beradi. Mana bu yerdagi misollarimizni ko'rishingiz mumkin. Masalan, $1 million yutsang, dunyoga sayohat qilasanmi? Agarda Londonda bir kun bo'lish imkoniyating bo'lsa, nima qilgan bo'larding? Ya'ni sizlar bu yerda berilgan savollarga, mana bu yerda berilgan savollarga kommentda o'zingizning javobingizni qoldirishingiz mumkin. Mana bu ikkinchi tomonimizda ham savollar bor. Xohlagan bittasini tanlashingiz mumkin. Bu yerda top hypothetical questionlarni men sizga terib berganman. Masalan, juda chiroyli hammasi. Mana bu misolimizga qarang. What would you do if a teaspoon of your tears could be used to cure cancer in one person? Agar bir choy qoshig'ida ko'z yoshingiz bir kishining saraton kasalligini davolashda ishlatilsa, nima qilardingiz? Ya'ni shunga o'xshash qiziqarli bir savollar berilgan. Qolgan hammasini o'zingiz tasavvur qilsangiz, tarjima qilsangiz bo'ladi. Men qiyinlarni yoniga masalan qo'yib qo'ygan. Masalan, agar siz o'lmas, ammo baxtsiz bo'lishingiz yoki yana 5 yil yashab nihoyatda baxtli bo'lishingiz mumkin bo'lsa, nima qilgan bo'lardingiz? Ya'ni siz bu yerdagi yoki mana bu yerdagi istalgan bir savolingizni tanlab olib, o'shanga boya ko'rsatib berilgan struktura bo'yicha, ya'ni second conditionalning strukturasi bo'yicha gaplar tuzishingiz mumkin. Kutib qolaman kommentda. Endi bizda ishlatiladigan 3-holatimiz give advice, ya'ni maslahat berishda. Asosan kimlardir odamlar bizdan maslahatlar so'rashadi. Ya'ni hayotimiz davomida do'stlarimiz yoki kimdir bizdan maslahatlar so'raydi. Biz o'sha vaziyatda unga chiroyli maslahat berishda
agar sening o'rningda bo'lganimda nima qilishim mumkinligini, ya'ni uning o'rnida, ya'ni masalan so'rayotganlarning o'rnida bo'lsak nima qilishimiz mumkinligini aytishda mana shu second conditionaldan foydalanamiz. Ko'pincha if I were you shaklidan juda rosa ko'p foydalanadi. Masalan, misollarga qaraymiz. If I were you, I wouldn't tell anyone about this. Agarda sen o'rningda bo'lganimda bu haqida hech kimga aytmagan bo'lardim. Keyingi misolimizda if I were her, I'd apologize for being late. Uning o'rnida bo'lganimda kechikkanim uchun uzr so'rardim. Keyingi misolda masalan, agarda uning o'rnida bo'lganimda uning sevgilisi u bilan xayrlashib yangi yigit topardim. Buncha qiz bola tomonidan yozilgan shekilli. Agarda siz men o'rnimda bo'lganingizda yangi ish toparmidingiz? Ya'ni bu ko'pincha maslahat so'rashda ham ishlatiladi. Masalan, bu yerda xuddi shu narsa ko'rsatib berilyapti. If you were me, would you look for a new job? Ya'ni agarda siz men o'rnimda bo'lganingizda yangi ish qidirarmidingiz? Lekin siz men o'rnimda hech qachon bo'lmaysiz. Shunchaki bu xayolda gap. Endi xuddi shunga biz advice beramiz. If I were you, I would look for a new job. Agar siz o'rningizda bo'lganimda yangi ishni qidirardim. Bu yerda bir nechta qoidalarni ko'rsatib o'tib ketganman. Ya'niki biza boya misolda ko'rganingizda, mana bu yerda misollarda ko'ryapsiz, biza I bilan was emas were ishlatyapmiz. Bu shunchaki oddiy narsa, bu subjunctive mood hisoblanadi. Siz bemalol I were deb ishlatishingiz mumkin. Qachonki o'sha conditionalda unreal ish harakatlar uchun. Endi bitta savol tug'iladi, wasni ishlatsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bemalol ishlatsangiz bo'ladi, faqat wasni ishlatishingiz bu quloqqa g'alati eshitiladi va formal emas. Bu juda ko'p formal hisoblanadi. To'g'ri, native speakerlar wasni ishlatadi. If I was holda gap tuzadi, lekin subjunctive moodda wo ishlatganingiz ko'proq to'g'ri hisoblanadi. Testlarda ham was emas wo olsangiz juda ham chiroyli chiqadi. Endi shunchaki kundalik hayotda gaplar tuzish uchun istasangiz if I were deb gapirsangiz, xohlasangiz if I was deb. Bu yerda hamma ega uchun he, she, itga ham bemalol were ishlatsangiz bo'ladi. If he were hol ishlatsangiz bu xato hisoblanmaydi. Hamma ega uchun were bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Endi qachonki biz maslahat berayotganda if I were you qismini tashlab ketishimiz mumkin. Shunchaki nima qilishimizni, maslahat holimizni aytishimiz mumkin. Chunki agarda kimdir sizdan meni o'rnimda bo'lganingda nima qilarding desa, siz aytishingiz mumkin I wouldn't worry about it. Bezovtalanmagan bo'lardim. Yoki aytishingiz mumkin I would call him. Unga qo'ng'iroq qilgan bo'lardim. I would wear the black dress. Ya'ni qora ko'ylak kiygan bo'lardim. Ya'ni kim if I were you ni tashlab ketsangiz ham bo'ladi. To'rtinchi holatimiz giving a reason why you can't do something. Ya'ni biron narsani nima uchun bajarmasligimizning sababini ko'rsatishda ham biz ishlatamiz the second conditionalni. Mana misolga qarang. Endi bu nima uchun ko'p asosan inglizlar juda xushmuomala xalq hisoblanadi, juda xushmuomalani yaxshi ko'radi. O'shaning uchun kimdir nimadir so'rasa, shunchaki yo'q deyishni o'rniga bu juda ham qo'pol hisoblanadi. Kimgadir yo'q desangiz, albatta u qo'pol hisoblanadi. Va biz buni yumshoqlatamiz. Ya'ni qanday qilib yumshoqlatamiz? Javobimizni shunchaki conditional orqali biz yumshoqlatamiz. Masalan, if I had the money, I'd lend it to you. Agarda pulim bo'lganda edi, senga bergan bo'lardim. Lekin bu yerda agar kimdir sizdan pul so'rab kelibdi, siz shu javobni bersangiz, u o'sha qayta unga tushuntirishingizga hojat qolmaydi, chunki u tushunib bo'ladi gapingizda. Ya'ni kim agarda pulim bo'lganda dedi, men senga qarzga berardim. O'sha u bildi, sizda pulingiz yo'qligini ortiqdan pul so'ramaydi. Endi tasavvur qiling, kimdir pul so'rab keldi, yo'q desangiz qanaqa-yu, lekin if I had the money, I'd lend it to you. Ya'ni agarda pulim bo'lganda edi, jon deb sizga bergan bo'lardim desangiz, u o'ylaydi, pul yo'q ekanda bo'lsa berardi deb, lekin sizdan xafa ham bo'lmaydi. Yo'q desangiz, u albatta xafa bo'ladi. Ya'ni second condition biz biron narsani nima uchun bajara olmasligimizni sababini aytish, ya'ni chiroyli xushmuomalalik qilib yo'q deyish uchun ishlatiladi. Mana.
If I wasn't so busy, I would go to the party with you. Agar shunchalik band bo'lmaganimda edi, sen bilan bazmga borgan bo'lardim. Ya'ni kimdir o'rtog'ingiz bazmga taklif qilyapti, ko'chaga chiqaylik deyapsiz, shunchaki if I wasn't so busy dedingiz, bo'ldi. U tushunadi, ortiqdan so'ramaydi. Agarda siz aytasiz, agarda shunchalik band bo'lmaganimda edi, u yoqqa ketaveradi. Ya'ni siz yo'q deyishni o'rniga shuni chiroylikgina tushuntirasiz, u ham xafa bo'lmaydi, siz ham chiroylikgina vaziyatdan chiqib ketasiz. Endi odamlar ba'zi vaqt o'zlariga bahonalar topadi. Ya'ni biror narsani nima uchun qilmasligiga, nima uchun qilish kerak emasligiga bahonalar topadi. Bu uchun ham juda qulay keladi. Masalan, mana shu misolni ko'p eshitgansiz. Biron bir o'rtog'ingizga bekorchi o'rtoqlaringiz bo'ladi-ku. O'shanga aytsangiz, "Nimaga ingliz tilini o'rganmaysan?" desangiz, nima deydi bilasizmi? Agarda vaqtim bo'lganda edi, o'rganardim dedi. Bu shunchaki bahona qilyapti. Masalan, bu qanaqa aytar mana shu gapni? If I had more time, I would learn English. Agarda vaqtim bo'lganida edi, men o'rgangan bo'lardim. If I had better education, I would get a better job. Ya'ni ishsizlar ba'ziga aytsangiz, ular aytadi, yaxshigina o'qiganimda edi, ya'ni o'qimishli bo'lganimda edi, yaxshi ish topardim deb. Keyingi misolimiz. If I had more money, I would buy a new car. Agarda ko'proq pulim bo'lganda edi, men yangi mashina sotib olardim. Sotib olmasligimga o'zimga bahonamda aytyapman. Nima uchun sotib olmasligimga sababni aytyapman. Endi sizlarga qo'shimcha ma'lumotlar. Og'zaki nutqda would qisqartiriladi, ya'ni qisqartirish afzal ko'riladi. Masalan, if I were him, I'd buy a house instead of renting one. Ko'rasiz, bu yerda qisqartirilgan. Qanaqa qisqartiramiz? I'd, you'd, he'd, she'd, it, we'd, they'd. Ya'ni biza bitta savol tug'iladi. Bu yerda ma'lumot yuzasidan sizga qo'shib ketaman dars davomida. Had ham xuddi shunaqa qisqartiriladi. Biza qanday farqlashimiz mumkin? Bitta qoidani aytaman. Haddan keyin verbning 3-shakli keladi, ya'ni past participle shakli keladi. Wooddan keyin fe'lning birinchi shakli keladi. O'shandan siz bu yerda woodmikan yo biz I'd holda tursangiz yoki he'd, she'd, it holda tursa, it holda tursa, u hadmikan, hadning qisqartmasimikan yoki woodning qisqartmasimikan, bu juda oson. Shunchaki undan keyin turgan fe'lga qaraysiz. Agarda fe'l 3-shaklda tursa yoki orqasi idisi bo'lsa, bu had hisoblanadi. Agarda fe'lning birinchi shakli bo'lsa, demak bu wood. Ikkinchi men sizlarga o'rgatadigan o'sha qo'shimcha ma'lumotim, if gaplarda ikkala gapning o'rnini bemalol almashtirishingiz mumkin. Masalan, if I were you, I would look for a new job yoki I would look for a new job if I were you. Ya'ni bu yerda bemalol ikkalasini o'rnini almashtirishingiz mumkin. Bittasiga e'tiborli bo'lasiz. Agarda if gap oldin kelsa, unda vergul bo'ladi. Uchinchisi, siz gaplarni bittasini tomonni yoki ikkala tomonni ham negativ qilishingiz mumkin. Mana birinchi gapimizda bitta tomoni negativ turibdi, ikkinchi gapimizda yana bitta tomoni turibdi. Ya'ni bu ifli qism tarak bo'lib, ikkinchi qism would qism negativ. Ikkinchi misolimizda ifli qism negativ, ikkinchi qism pozitiv turibdi. Ikkala tomon ham negativ bo'lishi mumkin. Oxirgi misolimizda xuddi shu narsa berilgan. If he didn't go to the work every day, he wouldn't have any money. Agar u har kun ishga bormaganda, uning puli bo'lmasdi. Ya'ni ikkala tomon ham negativ. Shunchaki bu xayoliga, chunki har kun ishga boradi. E'tiboringiz uchun hammangizga rahmat. Sizlar